Havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi. Assalomu alaykum. Eshittirishni Pragadagi studiyadan men Abdulla Iskandar olib bormoqdaman. Bugungi eshittirishimiz ham qit'alararo muloqot tarzida efirga uzatiladi. Bugungi mavzumiz Usama bin Laden saboqlari. Ma'lumingizki, Usama bin Laden Amerika Qo'shma Shtatlari maxsus kuchlari tarafidan bundan sal oldin o'ldirildi. Bugungi eshittirishimizda Norvegiyadan Abdullaga Abdurazzoqov ishtirok qilyaptilar, pedagog olim. Abdullaga assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shuningdek, arab dunyosini yaxshi bilgan va sobiq diplomat Toshpo'lat aka yo'ldoshib ham bugungi eshittirishimizda Amerika Qo'shma Shtatlaridan. Toshpo'lat aka assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi eshittirishimiz davomida siyosatshunos Shohid Yoqub fikrlariga va O'zbekiston Erk Demokratik partiyasi lideri Muhammad Solih fikrlariga va shuningdek islom dunyosini yaxshi bilgan jurnalist Filip Raus fikrlariga ham quloq beramiz. Havo mavjlarida ozodlikning qurultoy eshittirishi. Bugungi mavzumiz Usama bin Laden saboqlari. Eshittirishimizni mana shu Usama bin Ladenga nisbat berilgan 11 sentyabrdagi portlashlarda halok bo'lgan Gavhar Qalandarvani ota-onasi bilan qilgan suhbatimizdan bir parcha bilan boshlasak. Hamma eslaydi. Bandiga bunaqa farzandog'ini ko'rsatmas. Mozorga boramiz. Mozorga bor, duolarni o'qib kiramiz. Nima qilamiz qo'limizda? Nimaga? Xudoning hammasi Xudoning qo'lida yo'q. Bizning ishimiz shu duo qilish. Shu qoldi hozir bizga. DNK orqali qo'l tomondan yetib bir 6 santimetrli bitta suyak chiqdi deganida, lekin mayda-mayda parchalar chiqdi degan bitta qutiga solib berishdi. Shu Nyu-York yonida bitta mozor. Ya'ni musulmonlarning turklarniki mozor bor ekan, shu joyga dafn etib qo'ydik. Bo'ldi, shu undan boshqa hech bir zarar yo'q. Ko'zi menga hozir men kelaman degandek ovozida quloqimda jaranglab turadi. Oyijon dedi, oyidimasdi. Tili shirin edi, aqlli edi juda ham, chiroyli edi. 24 yoshda bitta keldi. 26da shu bo'ldi, portlash bo'ldi. Gavhar Qalandarova mana shu Usama bin Ladenga nisbat berilayotgan terror hujumlarini qurbonlaridan biri, 27 yoshli bir o'zbek qizi. Toshpo'lat aka, siz boshlab bersangiz suhbatimizni, mana shunday qurbonlarga arziydimi har qanday g'oya? Yo'q. Bunaqa haligi begunoh odamlarni mana o'ldirish, mana keyin Amerikaning eng haligi bir buyuk ramzlaridan biri bo'lgan, insoniyatning ramzlaridan biri bo'lgan mana bu ikkita imperial binosini portlatish, o'sha bilan birga 3000 ta odamni o'ldirish, bunga hech qanaqa bunaqa g'oyalarni oqlab bo'lmaydi. Bundan tashqari, mana shu 11 sentyabrdan boshlanib Amerika o'zi majbur bo'ldi agressiv siyosatni qo'llashga. Chunki Jorj Bush bo'ladimi, boshqa prezident bo'ladimi, bu terrorizm aksiyasiga qarshi qandaydir bir chorani ko'rishga majbur edi. Shundan keyin Amerika mana Afg'onistonga toliblarga qarshi kurashni boshladi. Sababi toliblar o'sha paytda Usama bin Laden himoya qilishdi va uni topishdan bosh tortishdi. O'shandan keyin Xo'sh, aka, demak bir ma'lum bir davrga yakun yasadi. Ya'ni Usama bin Ladenni keyingi 10 yillik tarix, Amerika tarixi o'sha Usama bin Laden bilan bog'liq qaysidir ma'noda barcha harakatlarda. Mana Abdulla aka, siz ham davom ettirsangiz. Abdulla aka, nabday. Mana o'sha 3000 ta odam o'ldi, ushlar orasida Gavhar Qalandarova ham bor edi. Ham yurtimiz 27 yashar paytida o'sha portlashlarda o'ldi. Mana otasi bilan onasini ko'zlarida yosh bilan aytgan gaplarini eshitdingiz va o'shandan keyin aytaylik terrorizmga qarshi kurash degan bir ma'raka boshlandi. O'rmonga o't ketsa qo'li qur baravar yonadi dedi. O'rtada ba'zi bir nohaqliklar ham bo'ldi, boshqalar ham bo'ldi, lekin boshlang'ich nuqtasi o'sha 11 sentyabr edi. Sizning fikrlaringiz, Abdullajon? Usama bin Ladenni tarixiy vaziyat yuzaga keltirdi. Usama bin Laden u eng katta xatosi jaholatga qarshi jaholat bilan kurash. Islom buyuk madaniyat degan. Bu islomga qarshi jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashishi kerak edi, lekin jaholat bilan kurashdi. Ana shu jaholatning qurboni bo'ldi juda ko'plab begunoh odamlar, go'daklar, norasidalar. Ularni bir tomchi ko'z yoshiga arzimaydi bu terrorlar. Usama bin Ladenning terrori aslida terrorga qarshi terrordir. Chunki undan oldin Falastin voqealarida Jorj Bushni juda katta o'sha adolatsizliklari bo'ldi. Va agar yana Qur'onni yoqish deymizmi,
va yoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni karikatura qilish rasmlarini shundaylar qilib davom etishlar bo'ladigan bo'lsa, u bin Ladinni o'ldi deb so'yinmasin, yana boshqa bin Ladinlar maydonga chiqaveradi. Abdulla aka shu o'rinda, lekin Abdulla aka, mana eshitirishimizdan sal oldin men O'zbekiston islomiy harakatini sobiq a'zolaridan birisiga telefon qildim. Demak, bu kishini aytishicha Usama bin Ladin o'lgani bilan kurash davom etaverar ekan. Davom etaveradi. Mujohid odam deb bilaman. Yaxshi mujohid odam deb. Endi birovlar aytadiki, o'sha Amerika o'z tayyorlagan uni degan gaplar yuradi, spekulyatsiyalar. Endi dunyoda har xil shitlar bor, falonchi xorij qoraga nimani kiygan, Amerikani josusiga u bu degan gaplar ko'p dunyoda. Qaysi biriga ishonamiz endi? Biz yaxshi gumon qilib qo'yamiz xolos, yaxshi tanimaganimiz uchun. Endi mana hali axborotga ega emas ular to'g'risida. Amerikada bayram qilishyapti ekanda mana shuni o'lganiga. Endi dushmanini ularga qattiq dushmanku, shuning uchun bayram qilayotgandirda. Mana shu tizimda rahbarni o'rni qanaqa bo'ladi? Mana shu mujohidlik jihod tizimlarida rahbar ketsa tizim yo'qoladimi yoki tizimni o'zini nimasi bormi, sistemasi? Nimaga yo'qoladi? O'rinbosarlari bo'ladi, hech yo'qolmaydi, ish davom etaveradi. O'rinbosarlari bor, yordamchilari. Tohirjon yo'ldosh shahid bo'ldi, harakat to'xtamadi, o'rniga Usmondan chiqib boshlayapti, olib boryapti. Shuni singarida bu narsa to'xtamaydi. Eslatib qo'yaman, bu O'zbekiston islomiy harakati sobiq a'zolaridan birisini fikrlari edi. Bu jihodiy qo'mondonning aytishicha, demak, Usama bin Ladin o'ldirilgani bilan o'sha harakat davom etaveradi va mana shu suhbatdoshimiz Usama bin Ladin Amerika Qo'shma Shtatlarining o'zini mahsuli degan spekulyatsiya iddaolarga shubha bilan qarashini aytdi. Ayni paytda, demak, islom dunyosini yaxshi bilgan jurnalist Filip Rausni ozodlikka bildirishicha, Usama bin Ladinni maxsus xizmatlarni mahsuli degan fikr anchayin yolg'on gap. Это неправда. Он был в Афганистане, это правда. И США, они поставляли оружие туда, но Бен Ладен не имел прямого контакта с ЦРУ. Он работал с Саудовской Аравией и получил деньги через них. Филипп Раусны азатлыкка билдиришча, демак, Усама Бен Ладенни ўлгани билан бу хали ўша кураш тугагани деган фикрни билдирмайди. Чисто символически. Будет, конечно, но все-таки это означает, что Америка, если она захочет, она достанет своих врагов, для тех, которые пытаются по нее ударить. Я думаю, что в этом смысле, конечно, скорее всего, будет попытка ответного удара со стороны союзников Бен Ладена. Это все такие показания, что они не победимые. Хотя, видимо, много людей обеспокоились о безопасности Бен Ладена. Филипп Раус фикрлари эди. Тосмолда ке, мен сиздан сорамоқчи эдим. Мана сиз мана шу Афғонистон муаммоси бўлган пайтларда ташқи ишлар вазирлигида дипломат бўлиб ишладингиз, анча маълумотларингиз бор. Усама бин Ладен ва бошқа жангарларни келиб чиқиш омилларини Америка Қўшма Штатларга боғлашади. Бу гапларда қанчалик ҳақиқат бор? Endi bu tarixga qaraydigan bo'lsak, Usama bin Ladinni o'zi mana shu harbiy ishlarni boshlanishi 79-yil dekabrdan boshlangan. Endi bu borada Saudiya Arabistoni uni orqasida turgan deyish mumkin, islomiy tashkilotlar turgan bo'ladi deyish mumkin, lekin Amerika ham shu joylarda bor edi. Ular shu instruktorlarni yuborib qurol aslahalari bilan mana o'sha nima deydi, o'sha paytdagi hukumatga, afg'on hukumatiga qarshi kurashga ularni tayyorlashdi, moddiy yordam berishdi. Albatta, bularni ichida Usama bin Ladin bor edi. Endi janob Raus albatta shu islom dunyosini yaxshi biladigan ko'zga ko'ringan olimlardan biri. Buni siruni hech qanaqa aloqasi yo'q deydi. Man masalan shu haligi nima deydi, barriyer bevosita aloqasi yo'q dedi. Yo, bevosita aloqasi yo'q dedi. Ya'ni o'rtada Saudiya Arabistoni bo'lgan degan ma'noda gapirdi janob Raus. Endi albatta Saudiya Arabistonidan faqat moddiy yordam kelgan, lekin uni shu Said armiyasiga qarshi jangarilarni tayyorlovchi instruktorlar, ularga maslahat beruvchilar albatta Amerikani CIA yoki
Angliyani 5-6-lari manshaqlari bo'lganida biz shuni hali diplomat sifatida har doim sezib turgan edik va ularga qarshi ma'lum bir tadbirlarni rejalashga ham qatnashganmiz. Endi shuning uchun albatta to'ppadan to'g'ri hali Usama bin Laden mana shu CERN agenti deyish qiyin, lekin baribir ham agar shu Usama bin Laden bo'lmaganida, uning orqasida Amerika va boshqa g'arb mamlakatlari bo'lmaganida bular shunchalik tajribaga, harbiy tajribaga, siyosiy tajribaga va partizanlik urushini olib borishga bunchalik tayyor bo'lmasdi va keyinchalik shu g'arb manfaatlariga bunchalik katta zarar yetkaza olmasdi. Toshpo'lat aka, endi mana 1978-yilda Sovet Ittifoqi balki Afg'onistonga hujum qilmasdan uni tinch qo'yganida balki Usama bin Ladenlar yetishib chiqmasmidi va bugunga kelib mana haliyam kurash davom etayapti, kurash tugamaydi degan fikrlarni barcha suhbatlashganlarimiz aytyapti. Mana hozir bizlarni suhbatimizga Shohir Yoqub qo'shildi. Menimcha Osama bin Laden o'limi bilan terrorist atakalari ayniqsa g'arb davlatlarida baribir tamom bo'lmaydi. Aksincha, menimcha uning tarafdorlari baribir shu ular o'zicha e'lon qilingan jihodni yanada ko'chatishlari mumkin. Shunaqa ham manda masalan xavotir bor. Chunki Osama bin Laden nafaqat arab dunyosida, butun menimcha musulmon dunyosida, ayniqsa radikal davralar orasida siymoga aylangan edi. Bu o'sha prosta Osama bin Laden yo'q, u jihodning siymosi bo'lgan. Shuning uchun agar masalan siymo o'lgandan keyin albatta ikki versiya bo'lishi mumkin. Yoki bu umumiy harakat baribir o'ladi, yoki nima yana bir qandaydir lider paydo bo'lib shu atakalar yoki jihod baribir davom etib boradi. Ham shunaqa ham bo'lishi mumkin. Shohid Yoqub fikrlari edi. Demak, Shohid Yoqub fikriga ko'ra, o'sha Usama bin Laden o'rtadan ketgani bilan baribir o'sha Al-Qaida tarmog'i qolaveradi. Biz eshitirishimizdan sal oldin O'zbekiston Erkin Demokratik partiyasi lideri Muhammad Solihdan ham munosabat oldik. Muhammad Solihni fikrlariga quloq bersak, mana shu Usama bin Laden shaxsi ziddiyatlari haqida gapirdi Muhammad Solih. Birinchidan, Usama bin Laden islom dunyosi uchun bir davr deyish mumkin bo'lgan bir shaxsiyat. Uning haqida musbat va manfiy gaplarni juda ko'p gapirish mumkin, lekin buni qisqacha muxtasar qilib aytadigan bo'lsak, Usama bin Laden islom dunyosi uchun adolat istagan, u adolat uchun kurashda uslublari yanglish bo'lgan, xato bo'lgan bir shaxsiyat men uchun. Bu mening subyektiv fikrim. Niyati yaxshi, ammo bu niyatni amalga oshirishdagi qilgan ishlari, masalan, uslublari tarafdan masalan qabul qilinmaydigan narsalar. Shu ma'noda juda ziddiyatli bir shaxsiyat, ammo idealist bir inson. O'sha yaxshi niyatda islom dunyosiga ko'rsatilayotgan, boshqa o'sha mutaraqqiy davlatlar tarafidan ko'rsatilayotgan siyosiy va iqtisodiy adolatsizliklarga qarshi kurashgan bir idealist bir shaxsiyat deb. Dunyodagi musulmonlarga zarar qanaqa bo'ldi bu harakatni? Albatta, zarar keltirdi va buni hech rad qilib mumkin emas. Boshqa tarafdan, ideologik tarafdan bu o'sha moddiy va jismoniy tarafdan zarar keltirilgan juda ko'p nimalar bo'ldi. Albatta, bu odamning gardanida, chunki juda ko'p begunoh odamlar halok bo'ldi, terror oqibatlari halok bo'ldi. Buni albatta bu inson Allohni oldida o'zining javobini beradi. Lekin boshqa tarafdan, ya'ni adolat uchun kurash ideologiyasi nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsa, g'arb dunyosining, ya'ni avval o'sha sharq davlatlarining butun boyliklarini, boshqalarini hammasini eksploatatsiya qilishga qurilgan siyosat bin Ladenning nasi bilan, harakati bilan katta bir zarba ham oldi. Ya'ni adolatsizlikka qarshi bir qandaydir bir qarshilik bir harakat sifatida ham tanildi. Ya'ni agar buni rad qila olmaymiz, chunki shu ma'noda bir ideologik harakatning o'zicha o'zining tarmog'idan qaraydigan bo'lsak, ma'lum ma'noda bir muvaffaqiyat ham bo'ldi ular uchun. Ya'ni bu narsani ham o'sha ma'nosi qatorida sanab o'tish kerak. Demak, Muhammad Solih fikricha, Usama bin Ladenning kurash uslublari xato xolos, uni niyati yaxshi bo'lgan. Shohida, sizning fikrlaringiz qanday? Agar masalan, usullar noto'g'ri bo'lsa, niyati ham noto'g'ri bo'lgan. Uning niyati nima bo'lgan? Men hech shunaqa radikal jihodistlarning niyatlarini ham umuman tushunmayman. Odamlarni, oddiy odamlarni nohaq o'ldirib, shunaqadir bilasizmi qanaqa yo'l bilan? Ochiqcha emas,
lekin shu bomba uyushtirish metrolarda, avtobus stansiyalarida minglab odamlarni o'ldirish, bu bilasizmi, eng bu eng masalan faqat qo'rqoq shunaqa qiladi. Mard odam shunaqa qilmaydi va shunaqa usullarni topgan odam qo'rqoq bo'ladi, u mard odam emas. Bu yerda niyat degan o'sha antiglobalistik kayfiyat, ya'ni sharqdagi neft zaxiralarini g'arbga olib ketilishi va uni qarshiligiga yaxshi naqd to'lamaslik, shu ma'noda antiglobalistik bir niyat yaxshidir, lekin o'shani niyatni amalga oshirish vositalari yomon degan fikr aytildi. U bilasizmi, bu uning masalan bu antiglobalistik aytish bu noto'g'ri, chunki masalan agar arab davlatlari yoki yaqin sharq davlatlari g'arbga butun dunyoga o'z neft zaxiralarini sotib sotgan bo'lsa, bu ularning ixtiyori, ularning hech kim majburlamaydi. Ya'ni agar masalan jihod bo'lsa, bu jihod bu shunaqa narsalarni jihod bilan emas, lekin boshqa odam nimalar bilan, usullar bilan nima qilish kerak, o'z davlatlariga bosim kuchaytirish kerak edi. Ammo Al-Qaida asosiy atakalarini, hujumlarini faqat g'arb davlatlarida qilgan edi va shu g'arb davlatlarida qilgan atakalarda musulmonlar ham nima halok bo'lgan edilar. Bu to'g'rimi? Bu noto'g'ri. Men masalan hech qachon shunaqa radikal narsalarni qo'llab-quvvatlamayman. Shohida Yoqub fikrlari edi. Abdulla aka, Abdurazoqov, sizga so'z bersak, mana Stalinga oid bir kalima bor, vosita niyatni oqlaydi degan bir. Va shu ma'noda mana shu Muhammad Solih aytdiki, buni niyati yaxshi bo'lgan, ammo qo'llagan vositalari yomon bo'lgan degan fikrni aytdi. Sizni shunga bir munosabatingiz bormi, Abdulla aka? Men xuddi shu munosabatni so'zimni boshida aytdim. Usama bin Ladinning terrorist, u terroristni hech qachon oqlab bo'lmaydi, terrorchi, lekin uning terrori terrorga qarshi terror bo'lgan. Terrorga qarshi terror, demak, avval unga islom olamiga qarshi terrorlar bo'lyapti. Asosan Falastin voqealaridan boshlandi uni faoliyati. Shu ma'noda qaraganda, keyin mana hozir hali o'zini portlatish masalalarini ham aytganmiz. Bu yerda ham o'sha adolat, shu kurashda islom olamini kuch qudrati, harbiy quvvati ancha zaif. Buni tan olish kerak buni. Lekin nimadir qilish kerak-ku adolatsizlikka qarshi. Undan boshqa bir yo'lini topolmayapti. Ular ana shu yo'lni qo'llashga. Bu juda jaholatli yo'l. O'zini o'zi portlatib boshqa qildi, terror qilishlar. Lekin bundan boshqa iloji qolmadi. Checheniston erkinlik istaydi va kurashni mana shu yo'llarni qo'llashga majbur bo'lyapti. Islom olamida juda ko'p joyda mana shu hozir demokratiya bilan anarxiyani aralashtirish holatlari kuzatilyapti. Shu o'rinda men ikki og'iz Abdulla aka bilan hozir Abdulla aka Tosmurod akaga so'z bersak, Tosmurod aka yo'ldoshim, mana shu mavzuni yakunlab olaylik. Uslublar, ya'ni uslublar haqida gaplashayotgandik. Maqsadda mana o'zim ham bir o'zim fikrimni aytayin. Al-Qoida 88-yil tuzilgan. Uni asosiy maqsadi birinchi bor arab mamlakatlarida dunyoviy hukumatlarni yo'qotib, uni o'rniga islomiy asoslarga qurilgan hukumatdan tashkil qilish. Undan keyin sekin asta butun musulmon olamida islom davlatlarini qurish va shuning uchun ham g'arb qadriyatlarga, ya'ni ularni haligi madaniyati noaxloqiy, haligi bu odamzotni umuman buzadigan degan bir maqsadlarni qo'ygani o'sha boshida noto'g'ri bo'lgan. Ya'ni men Muhammad Solih yo Abdullakani gaplariga mutlaq qo'shilmayman. Uni maqsadi boshida noto'g'ri bo'lgan, agressiv bo'lgan. Bu butun g'arb olamiga, g'arb madaniyatiga, g'arb qadriyatlariga qarshi qaratilgan bo'lgan. Endi uslubga keladigan bo'lsak, albatta mana uslubni natijasini ko'rib turibmiz. 2001-yildan boshlab qancha haligi musulmonlarni orasidan odamlar o'ldi, boshqalari o'ldi. Maqsad ham noto'g'ri edi mutlaq. Uni haligi olib haligi qo'llagan uslublari ham nihoyatda noto'g'ri edi. Bundan tashqari, 96-yili endi umum jahon jihod bir jamiyati tashkil etildi. Endi bular salafiylar ham deyishdi. Bunga fatvoni bergan Usama bin Ladin bo'ldi. Ya'ni bu odamni shu terrorizmni ustozi, otasi desa ham bo'ladi. Shuning uchun
bu odamni shu endi halok etilishi manimcha bir oz bo'lsa ham sal g'arbni boshqa tomonlari tinchlantirishi mumkinki qasos olindi deb. Ya'ni bundan keyin har holda bu shu Osiyoda Afg'oniston Pokistonlarda ma'lum darajada shu tinchlikka erishish harakatlar yana kuchayishiga bir umid bog'lasa bo'ladi. Tosmurod aka, endi shu o'rinda o'sha Usama bin Ladin yana bir xizmatini eslab qo'yish kerak, qo'shtirnoq ichida. Bilasiz, O'zbekiston ichida to mana shu 95-96 yillargacha Islom Karimovga nisbatan kuchli qarshilik potensiali bor edi dindorlarning orasida ham. O'zbekistonda adolatni o'rnataylik, qamoqxonadagi, o'sha jaslikdagi, boshqa yerdagi diniy mahbuslarni ozod qilaylik degan bir g'oya bor edi va o'sha g'oya asosida O'zbekiston islomiy harakati tuzil 98-99 yillarda va bu harakatni globallashuvi O'zbekistondagi qarshilik harakatini susaytirdi. Demak, bu narsani biza demak o'sha Usama bin Ladin bilan bog'lashimiz mumkinmi? Biz bu savolni Muhammad Solihga berdik. Menimcha bo'lgan, chunki butun jihodiy harakatlar, Afg'onistondagi jihodiy harakatlarning juda ko'pchiligi, jumladan O'zbekiston islomiy harakati ham mutlaqo o'sha ishlarida mutlaqo bir koordinatsiya bo'lgan bo'lishi ehtimoli yuksak. Qanaqa men bilaman, menda bir qurumda ushlab qo'yadigan dalil yo'q, lekin mutlaqo bir koordinatsion bir harakatlar bo'lgan bo'lishi mumkin. O'zbekistondagi o'sha 90-chi yillarni o'rtalarida ko'rilgan Islom Karimovga bo'lgan qattiq qarshilik harakati, islomiy harakat globallashganidan keyin o'sha Usama bin Ladin bilan bog'lanib harakatni globallashganidan keyin qarshilik harakati susaymadimi, zaiflashmadimi? Albatta shunday, chunki Usama bin Ladin harakati o'sha bir u harakatni boshlagandan bir necha yil keyin darrov globallashdi, chunki islom dunyosidagi tanqid, islom dunyosidagi g'arb davlatlariga, mutaraqqiy davlatlarga qarshi va ularning mustamlakat siyosatiga davom etayotgan qarshi kayfiyat, bir zamin bor edi, shunday bir kayfiyat bor edi, o'sha zaminga tushdi ular sochgan urug' va tezda globallashdi, ya'ni bularni harakati shu ma'noda. Ama o'sha u ham islomiy O'zbekiston islomiy harakati ham o'sha globalizmning unsuri sifatida u yerda tabiiy ishtirok etdi. Bundan lekin O'zbekistondagi ichki vaziyat zarar ko'rganday, man o'z Karimovni umri uzaydi lavozimdagi qarshilik harakati susaydi O'zbekiston ichkarisida. O'zbekiston islomiy harakati globallashar ekan, O'zbekiston ichkarisidagi qarshilik potensiali kamaydi, yo olib chiqib ketildi yoki sabotaj holiga keltirildi. Bu narsadan zarar ko'rdi ya'ni O'zbekistonda Karimovni ehtiyor, ya'ni u yerdagi qarshilik potensiali, ya'ni protest potensialini haqiqatdan bu harakatga qo'shilgan odamlar timsolida albatta o'sha potensialni ozaytirishga xizmat qildi bu harakat. Ya'ni bu manfiy bir harakatmasi qarafi narsada. Ya'ni ruhan kuchli insonlar mana shu tuzumga qarshi aktiv mujozara qilishi mumkin bo'lgan insonlar mana shu harakat tarafga yo'nalib, ichkaridagi o'sha qarshilik potensiali, kurash potensiali kuchli bo'lgan guruhlar deyarli yo'q qildi. Shu ma'noda juda bir manfiy bir harakat bo'ldi bu. Muhammad Solih fikrlari edi. Havo majlislarida ozodlikni qurultoy eshittirishi. Shohid Yoqub, sizni bu boradagi fikrlaringizni eshitmoqchi edik. Ya'ni O'zbekiston islomiy harakati globallashar ekan va O'zbekistondagi manfaatlardan chekindi, ya'ni shunga sizni munosabatingiz? O'zbekiston islomiy harakati rahbariyatida populist liderlar turgandi. Masalan, Tohir Yo'ldoshev juda ham populist. U siyosatchi emas, menimcha u yaxshi musulmon emas, u populist. Shuning uchun, chunki masalan, men uning nutqlarini eshitib, juda ham populistik bir ravishda gapiryapti u odam. Shuning uchun menimcha o'sha opportunist bo'lib, avvalambor, конечно, albattaki O'zbekistonda ham biz adolatsizlik bilan kurashamiz deb aytib, keyin bu global jihatga o'tdi. Nimagaki, chunki global jihatda u tushundi, O'zbekistonda baribir hech narsa o'zgarmaydi, lekin global jihatda, mana global miqyosida, mana hamma biladi deb keyin Shohid Yoqub fikrlari. Tosmurod aka, sizni fikrlaringizni eshitsak, boyagi masala, ya'ni O'zbekistonda kuchli potensial bor edi, qarshilik potensiali. Mana bizada video kassetalar bor, Tohir Yo'ldosh Karimovni o'sha Namangandagi obkom binosiga olib kirib, tiz cho'ktirib qo'ygan holatlari bo'lgan. Shu darajada kuchli qarshilik potensialini yo'q bo'lib ketishi nima oqibatlarga olib keldi? Endi albatta shu 95-yillargacha Karimovga qarshi kurash ma'lum darajada
o'zi bir shakllangan desa ham bo'ladi, endi kuchayib borgan edi. Chunki bularni ichida intelligensiya bor edi. Bundan tashqari mana Sohir Yo'ldoshga o'xshaganlar bor edi. Endi shularni haligi yengish uchun bu terrorizmni, mana shu Bin Laden ko'tarib chiqqan bayroqni, ya'ni bu yahudiylarga qarshi salib, haligi g'arbni salibchilar deb salibchilarga qarshi kurashni boshladi degani, bu O'zbekistonda ham shuni davomi bor, O'zbekistonda ham shu tarafdorlari bor deb mana bu ekstremizm, terrorizmni o'ylab topib bizani ham ichki O'zbekiston ichida ham haligi shu hukumatga qarshi, ya'ni dunyoviy hukumatga qarshi, uni tashqarisida ham dushmanimiz bor deb shu bor kuchini oddiy bir xalqqa qaratdi va shuni bahona qilib g'arbdan kattadan katta yordam ola oldi. Shu paytgacha olib kelyapti, chunki g'arbni haligacha qo'rqitadiki mamlakatni ichida terrorizm ham bizada haligi kuchli, ekstremizm ruhiyati ham kuchli deb haligacha nima ishontirib kelyapti. Ya'ni islomiy terrorizm degan ola bo'jini ko'rsatyaptida g'arbga. G'arb biladi bunaqa ola bo'jini. G'arbga asosan g'arbni kamchiligini topib olib, o'sha g'arbga shu o'ziga qarshi qaratadi desa ham bo'ladi. Chunki mana shuncha xalqni o'ziga qarshi qo'ygan Karimov faqatgina terrorizm, ekstremizmni bayroq qilib oldi. Ya'ni bu Usama bin Laden g'oyalarini bayroqqa oldi. Shu bilan mamlakatni ichidagi noroziliklarni terror yo'li bilan, qo'rqitish yo'li bilan, ularni och qoldirish yo'llari bilan mana qo'rqitib oldi. Odamlar bir narsa deyishga ham qo'rqadi, ko'chaga chiqishga ham qo'rqadi, norozilik bildirishga ham qo'rqadi. Tepib yerga tepkilasa ham. Endi Toshbot aka, mana har holda Amerika Qo'shma Shtatlarini yaqin keyingi bir 60 yillik tarixini ko'zdan kechirsak, mana G'arbiy Yevropada Gitler Germaniyasiga qarshi kurashda samarali bo'lganini ko'ramiz. Mana Marshall plani bo'lgan. Marshall plani bugungi G'arbiy Yevropani rivojlanishida katta xizmat qilib, mana natijalar berdi. Undan tashqari Reagan boshlagan mana shu sovuq urush oqibatida Sovet Ittifoqi parchalanib, 15 ta mustaqil davlatlar paydo bo'ldi. Va bu ancha samarali bo'ldi. Lekin aytaylik, mana shu terrorizmga qarshi kurash jabhasida bir samara ko'rmayapmiz. Ha, endi yo'q, samara ko'rmayapmiz. Sababi mana shu Amerikaning ham tashqi siyosatda qo'ygan xatolari katta bo'ldi. Bundan tashqari shu Usama bin Ladinga o'xshaganlar mana shu g'arb bilan islom olamini orasidagi shu kurashni, ya'ni bir g'oyaviy kurashni desa ham bo'ladi, yoki bo'lmasam bir endi qadriyatlar kurashi deb aytiladi-yu, lekin man buni qadriyatlar kurashi deb aytolmayman. Ko'proq shu kuch ishlatib o'zini aqidalarini uqtirishga harakat qilishlar ko'payib ketdi va buni qo'llovchilar, ya'ni shu Usama bin Laden tarafdorlari, uni moliyaviy jihatdan emas, faqatgina ma'naviy jihatdan, siyosiy jihatdan qo'llaydiganlar ko'payib ketdi. Shuning uchun Usama bin Ladenni masalan Gitler bilan taqqoslash yoki shu natsizm aqidalarini hozirgi islom olamini shu aqidalar, islom aqidalari bilan taqqoslash albatta noto'g'ri. Hozir mana shu Usama bin Laden keltirib chiqargan mana shu qattiq haligi tarafma taraf kurash, manimcha hali beri to'xtamasa kerak, chunki bu odamlarni ongiga singib ketdi. Ko'pchilik xalq, xalifat bo'lsin, butun dunyoda shu islomiy Qur'on va shariatga asoslangan davlatlar qurilsin va bu albatta qadriyatlarni yuksalishiga, boshqa axloqsizlarni kamayishiga yordam beradi degan bir qanaqadir umumiy jamoaviy fikr paydo bo'ldi. Shuning uchun men o'ylaymanki, buni fashizm g'oyalari bilan taqqoslab bo'lmaydi. Bu davom etadigan kurash. Toshbo'lat aka, mana Amerika Qo'shma Shtatlarida yashayapsiz siz. Ko'pincha doktorlar biror kasallikni oqibatini emas, sabablarini o'rganishga harakat qilishadi. Nima uchun mana shu kasallik kelib chiqdi deb? Nima uchun Usama bin Laden yetishib chiqdi? Bunga masalan Amerika Qo'shma Shtatlarining ichida bo'lgan ko'pgina ziddiyatli masalalar ham sabab bo'lgan aytiladi. Masalan, yaqinda bitta pastor Qur'onni yoqiyapti gij-gijlab. Ya'ni shunga o'xshagan minglab voqeachalar bor. Ya'ni bularga qanaqa qilib kurashsak bo'ladi? Qanaqa qilib Usama bin Ladenlar chiqmasligi uchun
o'sha sabablarni yo'qotishimiz mumkin. Toshmurod aka. Agar demokratiya bo'ladigan bo'lsa, agar g'ayri bir fikrlarga sabr toqatlik, ya'ni birovni eshita oladigan quloq va shuni ulardan xulosa chiqaradigan bir ong shakllanadi. Lekin afsuski, bu islom olamida shu totalitar tafakkur, ya'ni totalitar ong va shu totalitar tabiat bizda ancha shu o'zagi chuqurlashib ketgan. Biz demokratiyaga tayyor emasmiz deb yana hozirgi paytda ham ba'zi bir siyosatdonlar mamlakatda ya'ni demokratiyani qurish mumkin emas, baribir shu bir endi avtoritarizm totalitarizmdan boshqa iloji yo'q degan fikrlarni mana shu haligi qurultoyda a'zolari ham aytib kelyapti. Lekin mana amerikani oladigan bo'lsak, g'arbni oladigan bo'lsak, bular qaytanga shu fikrlarni xilma xilligi rivojlanish uchun yo'l ochadi, ya'ni kamchiliklarni tezroq ko'rishga, ularni bartaraf etishga, boshqa jamiyatlar bilan raqobatlashishda bularga yordam beradi degan bir haligi fikr bilan shu xalqiga ko'proq bilim beryapti, ularni sabr soqatlik qilishga tarbiyalayapti. Lekin buning aksini biz islom olamida ko'ryapmiz. Aksini ko'ryapmiz, mana Toshmurod aka, aksini ko'ryapmiz. Mana bizga kelayotgan juda ko'p izohlarda toqatsizlik alomatlari bor va Usama bin Ladinni o'limini ular endi bu odam shohidlik maqomiga erishdi va bu bizning kurashimizni bayrog'i deyishyapti. Mana Shohidaxon, sizdan so'rayapman. Mana nima uchun simvolga aylanmoqda mana shu Usama bin Ladin? Nimasi uni simvol? Shohida. Albatta, menimcha u baribir aylandi, o'zi aylandi. Nimagaki? Chunki Usama bin Ladin shohid bo'lib o'ldi. Shuning uchun bu shu shohid bo'lgan o'lganini shohid bo'lgan o'lganini uni yanada kuchli simvolga aylantirdi. musulmonlar orasida. Shuning uchun albattaki juda ham menimcha uning o'limidan keyin Usama bin Ladinning ahamiyati yanada ham kuchaytirishi mumkin. Taniqli olim, islom dunyosini yaxshi bilgan Philip Rose, demak, Usama bin Ladinni ikona, bir simvol, timsol bo'lishga arzimaydi degan fikrda. Трудно сказать, я сомневаюсь всё-таки. Дело в том, что Бен Ладен, он всё-таки мы не должны забывать, что он убивал больше мусульман, чем кого-либо еще. Он является виновником смерти тысячи и тысячи мусульман. Поэтому мне трудно себе представить, что он может стать таким культом, объектом культа. Я думаю, что все-таки довольно много мусульман сегодня понимают, что он сделал больше плохого, чем хорошего. Biz Philip Rose bilan suhbat davomida mana 1953-yilda Stalin o'lganidan keyin sal o'tmay buni Stalin yaratgan qatag'on tizimi sinib ketganini aytdik va ayni paytda Philip Rose fikricha Stalin bilan muqoyasa biroz o'rinsiz. Stalin bu klavye государство. Bin Laden он не государственный деятель. И поэтому его империя, так сказать, не рушится с его смертью. Люди дальше будут действовать во его имя. Это несомненно. Но символически это, конечно, очень-очень важно. В частности, для тех людей, у которых погибли родственники и близкие, и друзья, и коллеги во всех этих террористических актах. Eshitirishimiz boshida mana shu terror hujumlari oqibatida o'lgan 27 yashar hamyurtimiz Gavharxon Qalandarova haqida gapirdik. Gavharxon Qalandarova Nyu-Yorkdagi egzak binolarda ishlardi va o'sha portlashlar oqibatida u o'ldi. Uni suyaklarini ota-onasiga olib borib berishdi. Muhtaram tinglovchilar, shu o'rinda eshitirishimiz nihoyasiga yetdi. Kamina Abdulla Iskandar sizlar bilan xayrlashaman. Tinglovchilar nomidan qurultoy eshitirish ishtirokchilarga rahmatlar bildiraman. Xayr, omon bo'linglar.